Demi fikrimga qo'shilsanglar kerak, juda ham qiyin, lekin juda ham shu o'rinda qiziqarli uchrashuv guvohi bo'ldik. Ushbu uchrashuvning qiyin bo'lganiga asosiy sabablardan biri, bilamiz, Birlashgan Arab Amirliklari terma jamoasiga qarshi uyimizdagi o'yinlarda noxush an'anaga ega edik, ya'ni hech qachon ularni o'z uyimizda mag'lub etmagan edik. Birinchi taymda o'yinimiz unchalik yaxshi chiqmadi. Agar ikkinchi taym bilan taqqosladigan bo'lsak, shu aynan ikkinchi taymda yaxshiroq harakat qildik. Lekin baribir biz g'alabaga loyiq ekanligimizni ko'rsata oldik. Oxirgacha g'alaba uchun harakat qildik. Va shu o'rinda men rahmat aytmoqchiman barcha muxlislarga qo'llab-quvvatlaganliklari uchun. Shu o'rinda shifokorlar jamoasiga ham rahmat aytishim kerak, chunki ba'zi futbolchilarni ushbu o'yinga tayyorlash uchun ular qo'ldan kelgan barcha ishni qilib berishdi. Demak, qo'shilaman shu realizatsiya haqida aytadigan bo'lsak, bu juda ham bir katta muammolardan biri futbolchilar bilan bog'liq bo'lgan. Chunki bu juda ham o'yinchini darajasiga ham bog'liq, o'yinchini o'sha tezkor fikrlashi, tezkor qaror qabul qilishidan ham bog'liq. Chunki o'yinchi soniya, hattoki soniya ulushi ichida qandaydir tezkor qaror qabul qilib, shu vaziyatni hal etishi talab etiladi. Tavakkal qarorlar haqida gapiradigan bo'lsa, albatta tavakkal qilish kerak, kerak paytda, lekin ba'zan tavakkal qarorlar tufayli ba'zan g'alaba qozonish mumkin, ba'zan bunday qarorlar mag'lubiyatga ham olib kelishi mumkin. Albatta biz janob Katayns bilan doimiy aloqada bo'lib turdik o'yin davomida ham, lekin baribir shuni aytish mumkinki, bu mantiqan menimcha o'yin holatdan kelib chiqib, o'yindagi vaziyatdan kelib chiqib mantiqan to'g'ri qaror edi. Ya'ni o'zimiz ham shuni o'ylab turdik. Shu bitta futbolchi kam qolgandan keyin raqib jamoa bitta markaziy himoyachimizni olib tashlab, o'rniga ikkinchi hujumchini tushirishni shu biz ham o'yindan kelib chiqqan holda shunday qarorga keldik. Birinchi navbatda ular bizga telefon qildi, o'sha qizil kartochka ko'rsatilgan vaziyatda telefon qilib, ular ham bizdan so'radi. Chunki baribir biz maydondamiz, biz yaxshiroq ko'ryapmiz vaziyatni. U bizdan so'radi, nima deb o'ylaysizlar agar shu ikkinchi hujumchini qo'ysak, hamma shu fikrni ma'qullagandan keyin ikkinchi hujumchini maydonga tushirdik. Demak, albatta futbolchilar bilan biz ham ishlaymiz, ruhiy tayyorgarlik, psixologik tayyorgarlik bo'yicha, lekin aytish mumkinki, Abbos Fayzullayevni aynan uni holati bo'yicha birinchi navbatda bu uni ruhan hayajonlangani uchun emas, balki shu jarohat tufayli u o'zini 100% darajasida his qila olmadi. Shu sababdan ham aytib o'tdim, matbuot anjumani boshida shifokorlar jamoasiga minnatdorchiligimni bildirdim, chunki juda katta so'roq ostida edi Abbosni maydonga tushishi, chunki mashg'ulot davomida juda ham bir jiddiy zarba qabul qilib oldi, shu sababdan oxirigacha noma'lum edi Abbos maydonga tushmasligi. Shu sababdan balki o'zini eng yaxshi o'yinlaridan birini ko'rsata olmagandir. Albatta biz iloji boricha barcha o'yinlardan shu maksimal ochko olishga, ya'ni har bir o'yinda g'alaba qozonishga harakat qilamiz. Bizning rejamiz shunday edi. Endi albatta tayyorgarlik, noyabr oyiga tayyorgarlik haqida gapiradigan bo'lsak, albatta bosh murabbiyning birinchi navbatda o'zining rejasi bor, uning strategiyasi bor. Mashg'ulotlarni qachon boshlaymiz, qayerda boshlaymiz, buni albatta bosh murabbiy bilan gaplashishimiz, u bilan maslahatlashishimiz kerak. Balki yangi o'yinchilarni chaqirar, balki o'zini qandaydir yangi g'oyalari bordir. Va aytishimki, noyabr oyidagi uchrashuvlarda shu mister janob Katayns o'zi futbolchilarni maydonga olib tushadi.